Yangi uy, tushunishim bo'yicha, shahar eng центр ida. Nimaga yangi uy oldingiz? Ikki этаж li uyda yashardingiz Новомосковский da. U ham, adashmasam, minimum 500 ming dollardan qimmat edi. Ну да. Ikki этаж li kvartiramiz bor edi. Endi bizada, bilasiz, farzandim bor. Bizda uchta няня farzandimda. Uchta. Ha, проживание bilan birgalikda biz bilan yashashadi. Yashaydi endi. Albatta, ikkita домработница bor, повар imiz bor, ikkita yana Davron bilan Bekzod degan ukalarim bor. Shuning uchun, albatta, bizni ko'pchiligimiz ham ikki этаж li kvartiraga biz точно sig'madik. Sig'madi. Oldindan sizga aytuvdim o'sha intervyuda, biz uy quryapmiz. Shu uchun, albatta, biz shunaqa qarorga keldik: tezroq bitta uchastka sotib olib, o'sha yerga ko'chib, undan keyin, albatta, yangi uyimizga, albatta, biz ko'chamiz, lekin hozir emas, 1-2 yillarda, chunki, bilasiz, qurish oson emas. Yangi hovli qurilganicha yana bitta yangi hovli sotib olishdi. 1,5 ming dollar shahar центр ida aylanib chiqamiz. Да, Necha albatta. sotu bu? Ой, bu yerda где-то, наверное, Qancha? sakkiz, to'qqiz, bilmayman, manimcha, shunaqa. 8-9 sotu, 700 Manimcha. kvadratcha dedingiz, где-то Manimcha, ichkarida. ну, где-то так, balkim kamroq, bilmayman.